shu farz vojib yoki sunnat namozni to'la o'qiganlik va qabul bo'lganlik xulosasini qandaq chiqaradi desa fuqarolar aytadiki bir odam namozini o'qib ikki tarafiga salom bergandan keyin hey birodar siz hozir qaysi namozni o'qidingiz desa qurtonni to'rt rakat farzini o'qidim desa namozi qabul chunki shu turibdi esida ehtimol namoz vaqtida hayoli bozorga ketib qolgan yana nimadir bir narsa oriz bo'lgan lekin hayoli joyidagigi namozini qabul bo'lishiga yetadigan eng oz nuqta haligi gap nima qilyapsan desa hech to'xtamasdan peshinni to'rt rakati sunnatini o'qidim yoki farzini o'qidim palonni o'qidim desa namozi qabul ana bandalik burchini ado etgan bo'ladi tarki farz yoki vojib qilmagan bo'ladi unga va'da beringan ajr savob